Koronavirus Shvetsiyaga kelgach, ko'plab insonlar umriga zomin bo'la boshladi. Qurbonlar soni ko'p edi. Va bu shunchaki raqamdek ko'rinar edi. Hech narsani anglatmasdi. Bu menga qo'rqinchli va g'alati tuyuldi. Shundan keyin har bir qurbon uchun bittadan gul yasab, dalada o'tkaza boshladim. Har bir gul Shvetsiyada koronavirusdan nobud bo'lgan bir insonni ramzlantiradi. Shu paytgacha 6,5 mingdan ko'proq gul o'tkazdim. Bu ishga qo'l urganimning yana boshqa bir sababi koronavirusga chalingan odamlar yolg'iz bo'lishadi. Yoningga yaqinlaring ham kira olmaydi. Mavhumlik va qo'rquv iskanjasida qolasan. Men bu insonlarga e'tibor qaratishni istadim. Hech bo'lmasa ularning xotirasiga biroz hurmat bajo keltirish mumkin bo'lgan gulzor barpo etdim.